Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik kutgan o't o'raydigan spejatkalarimiz yetib keldi. Hozir o't sezonlari ham kelyapti. Shu munosabati bilan spejatkalarimizni olib kelganmiz. Bundan oldin ham sotayotgandik, lekin bundan oldingilarimiz narxlari qimmat chiqayotgandi. Bularimizni narxi endi maksimal darajada tushirib arzon qilib qo'ydik. Chunki o'zimizga yangi tovarlar keldi. Narxini boshda aytib o'tganman. Spejatka 2 parallel vertikal pichog'igacha bo'ladi akalar. Narxi 1450 dollar kamini qilib kelishtirib tushirib beramiz. Endi hozir sizlarga birma-bir to'liq ma'lumotini beraman. Qanday ishlashlarini qo'ldan kelganicha tushuntirib sizlarga ma'lumotlarni beraman. Birinchi bo'lib beta like bosib, beta domino tugmasini bosib qo'ying. Xudo xolasa kommentga kirib, shunday kommentga kirib bironta o'tdi olib kirib ukam sinagin desalaring o't o'sgan joyda topib olib borib buni sizlarga sinab ishlatib tekshirib beramiz. Bo'lmasa boshladik. Motorlari akalar 177 F motorlari bilan jihozlangan ko'rishinglar mumkin. 9 ot kuchli bo'ladi akalar. Yurishi zavodnoy orqali yarimta torqida zavod oladi. Keyin vozdiqi ham maslinni bo'ladi. Har doimgidek 50-60 gram moy quyib bo'lsangiz sizga bu texnikamiz uzoqroq umr xizmat qiladi. Xo'p, harakat akalar cherez remi orqali motor korobkaga cherez remi orqali harakat beradi va korobka aylanib beradi. Korobka aylanib reduktorga harakat berganidan keyin oldi tomonga cherez sep orqali harakat bilan chiqib ketadi. Xo'p, yurishi oldiga skorslari bor, oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skorslari bor. Yurishlari juda ham oddiy, bu tomonda splenalari, bu tomonda zatkani aylantirib qo'shib ayiradigan nasadkalargacha bor. Xo'p, keyin rollari gidravlikali bo'ladi. O'ng tomonni ruchkani bossalar o'ngga, chap tomonnigini bosadigan bo'lsalar, chap tomonga buriladigan gidravlikali korobkalardan qo'yilgan bo'ladi. Juda ham mustahkam va sifatlariga mutlaq og'a bo'lishi mumkin emas. Bu traktorimizning eng qiziq joylaridan bittasi balonlari bo'ladi akalar. Baloni juda ham shirokki balonlardan qo'yilgan. Bunaqa shirokki balonlardan qo'yilgan sababi loro yerlarda haydasalaring, yo'kida ariq bor joylarda haydasalaring, ariqda ichiga tushib qolmaydi. Ariqda ichiga tushib qoladigan bo'lsa, jatga pastga yerga tegib qoladi. Bu ariqda ichiga tushmasdan tekis ketadigan bo'lsa, sizlarda jatkalaring yerga tegib qolmaydi va sizlarga juda ham zo'r xizmat beradi akalar. Ko'rishinglar mumkin. Endi oldi tomonda jatkasiga o'tadigan bo'lsak, jatkasi akalar o'zini atlerni bu yerda kichkina korobkachasi bor. Korobkachasiga cherez remi orqali harakat beryapti. Bu harakatni olib, oldidagi jatkani aylantirib berish vazifasini bajaradi. Xo'p. Yonidagi vertikal pichog'iga keladigan bo'lsak, bu yonidagi vertikal pichog'i ko'p bedalarda, ko'p o'tlarda ko'rsalaring, pechay bosib, yonlari bir-biriga yopishib, kiyilib ketgan bo'ladi. Bu vertikal pichog'i xuddi o'sha kiyilib ketgan o'tlarni mana shunaqasiga tekisiga, yonini tekis qilib kesib, bu tomonga olish uchun yordam beradi. Xullas, bundan boshqa joyda ham, bizdan boshqa joyda ham spejat qilmoqchi bo'lsalaring, shunaqa yonida vertikal pichog'i borini olishni maslahat beraman, chunki yonida vertikal pichog'i bo'lsa, masalan, qiynalmasdan o'tlaringni o'rsalang bo'ladi. Bu vertikal pichog'i yo'qda, makka, pakkalarda va balantroq o'tlarda va chirmashmagan o'tlarda o'rsa yaxshi. Bu chirmashgan o'tlarni juda ham zo'r oladi akalar. Buni xohlasalar ajratib qo'ysalaring ham bo'ladi, xohlasalaring ishlaydigan qilib qo'shib qo'ysalaring ham bo'ladi. Xo'p, parrelari ikki qatorli qalin parrelardan qo'yilgan akalar. O't bu tomondan kiryapti, bu tomondan aylantirib, oxiriga bu yoq tomonga uch ko'tin bir xilda qilib tekis qilib tashlab ketadi. Bu spejatkamiz hozir shu turishida 1 metr 120gacha bo'lgan o'tlarni juda ham zo'r o'rib beradi. Bo'yini aytibman, 1 120gacha bo'lgan o'tlarni juda ham zo'r va chotchi qilib taxlab beradi. Xo'p, undan baland o'tlarni qanday o'ramiz ukam deganlar uchun akalar bu yoqda orqa tomonda nasadkasini o'rni bor. Bu nasadkalar ham xudo xolisi 1 hafta 10 kunga qolmasdan keladi. O'zini xuddi shunaqa nasadkasi bor, 1 metr TV ko'tariladi. 1 metr TV ko'tarilib, mana bunaqa ustida lentasi bo'ladi. Xullas, balandroq o'tlarda ham orqa tomonni ushlab, bu tomonga olib o'tib berish uchun vazifasini bajaradi. Xo'p. Taglarida segmentlari bor. Segmentlardan topish muammo emas, o'zimizda ham bor. Ko'rishlaringiz, tagida pichoq bor. O'sha pichoqlari o'tni o'rib ketib beradi. Uchi bunaqa uchli bo'lganining hisobiga o'tlar shu oralig'idan kirib-kirib pichoq o'radi va yonga tashab beradi. Xo'p, jatkamiz eniga 120 jatka bo'ladi akalar, sizlarga juda ham zo'r xizmat qilib beradi. Narxi boshda aytib o'tganimdek 1450 dollar, 1450 dollar evaziga sizlar spejatka xarid qilib olishingiz mumkin. Albatta, kami bor, kelishtirib optim narxlarda qilib beramiz. Agroservis do'konlariga kelsalaring, shu yerda ishlatib, tekshirib,
o'zingizlarga yoqqanidan keyin pulini sanab berasizlar. Bundan oldingi partalarimiz 1600 dollargacha sotilayotgandi. Bu partiyalarimiz o'zimizga yangi yuklarimiz keldi. Shu munosabati bilan atrofdan bemalol narx-navosini solishtirib keling. Atrofda ko'rgan narxingizdan kelishtirib arzon qilib berilaveradi akalar. Agro servis do'konida bundan boshqa hamma traktorlardan 100% topishingiz mumkin. Traktorlarimizda soni cheklanmagan miqdorda bor. Optim narxlarda qilib berilaveradi. 9, 7, 15 hamma turdagi traktorlarimizni 100% topishingiz mumkin. Do'konimiz agro servis do'koni. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agro servis do'koni. Video yoqqan bo'lsa beda bitta like bosib qo'ysiz. Shunaqa videolardan ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Hamda mana bunaqa aravali tayyor karterlarimiz ham ko'pchilik so'ragandi. Bog'bon akalarimiz bog'iga dori sotish uchun xudo xolosa hozir karterimizni qatiryapmiz. Yangi partiyalarga kelgan karter partiyani hammasini qatirib chopcha qilib, xudo xolosa mana shu sistemamizni bugun bog'qa borib sizlarga dori sotishini ko'rsatib beraman. Xullas, aytib o'tganimdek, video yoqqan bo'lsa beda bitta like bosib qo'ying. Deganingizda traktorlarimiz arzon va optim narxlarda xarid qilishingiz uchun o'zingizga imkoniyat yaratgan bo'lasiz. Ular barcha turdagi zapchaslari bu tomonda polnistik guzinitsalar, bu tomonda motoblokalar uchun polni zapchaslar, gilza, porshin, hamma zapchaslari agro servis do'konimizda 100% topishingiz mumkin. Spejatkalarimiz ham zapchaslarigacha kelgan. Ko'rishingiz mumkin, parraymari, hamma narsalari ham o'zimizda bor. Ko'rishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.